Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Do'konimizga ko'kmara qozonimiz 8 litrliga tugab qolgandi, yana olib keldik. Ko'rinishlariga o'zingiz bitta baho berib qo'yasizda. Ko'rinishi juda ajoyib и buni qancha tozalasangiz, rangi ochilib ketaveradi, qusib, zanglab qolmaydi. Bu brend уже sinalgan, xudo xohlasa, yaxshi kuningizga xizmat qiladi. Xo'p, 8 litrligimiz olib keldik. 8 litrligimiz 160, 145 000 qilib beramiz. Xo'p, 4 litrligimiz bor, 2 litrligimiz bor, 3 litrlik, hamma turidan bor, xudo xohlasa, kelib xarid qilsangiz bo'laveradi. Ko'kmara so'rayotganlar uchun 35 litrligini ham olib kelganmiz. Xo'p, ko'kmara 25 litrligimiz ham bor. Ko'kmara 12 litrligimiz, ko'kmara 20 litr, ko'kmara 17, hamma razmerdan bor, xudo xohlasa. Kelib xarid qilsangiz bo'laveradi. Sifatlariga 100% javob. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Xo'p, нерж tovoqlar olib kelganmiz hamma turidan. Eng katta razmeri 70 santimetrlik 180 ming so'm, 150 qilib beramiz. Xo'p, 65 santimetrligi 145 ming so'm, 135 qilib berayotganda 130 ming qilib beramiz. Xo'p, 60 santimetrligi 99 ming so'm edi. Hozir evaziga 85 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, 60 santimetr yuqoriroq, arzonroq varianti bor. Buni 78 qilib beramiz. Xo'p, 55 santimetrligi, bu ham qalin varianti, 90 ming sotganmiz. Hozir esa 75 ming so'm evaziga xarid qilasiz. Hamma razmerdan bor, xudo xohlasa, kelib xarid qilsangiz bo'laveradi. Sut tovoq so'rayotganlar uchun sut tovoqlardan olib kelganmiz. 25, 27, 28.